Selam. İsmingiz nima? Shukrada. Yoshingiz nechida? 5,5da. Qur'on xatmi qilganmisiz? Ha. Necha marta qilgansiz? 6 marta. Birinchisini necha yoshingizda qilgansiz? 7,5. Hozir nechinchisini qilyapsiz? 7. Qayerdasiz? Anjan. Hozir xatmingizni tugatganingizdan keyin Instagramda sizni ko'rayotganlar borib, Ha. shularga sizga iltimos qilib bag'ishlab bering desa, duolarni aytsa, shu joyda duo qilib bag'ishlab bera olasizmi? Ha. Qilib berasiz. Men Qur'on o'qishni bilmayman. Menga o'rgatasizmi? Ha. Sizni ustoza deb chaqirsam bo'ladimi? Ha? Bo'ladi. Biron joydan shuni olsam, ana shu joydan o'qib bera olasizmi? Mana shu joydan ikki xato. Tana saruna. Sarun balhumul yawma mustaslimun. Kitob o'qimayotganlarga nima deysiz? O'rtalardan kamu oqi, qidadan qaqi.